Oyi, nechida durdingiz? Soat 11 ga deb aytishgan. Hech qayerga ketib qolma. Hop, shu yerdaman. Shu atrofda erga tegaman deb uchrashuvga chiqqan qiz bor ekan. Ko'rmadingizmi mabodo? Shuncha yil o'tib ham hattoki bir bor sendan shirin so'zni eshitmadim. Parvonaman ishqingda kecha kunduz degan, lek parvonaliging ko'rmadim. Devonaliging, ovoraliging, meni deya sarsonaliging, xatti harakatlaringdan sezmadim. Devonaliging, ovoraliging, meni deya sarsonaliging, xatti harakatlaringdan sezmadim. Meni otga o'xshatyapsiz. Eshitmadim, ko'rmadim sendek yoroniga beparvona. Eshitmadim, ko'rmadim aslo befarq sendek shaydoni. Kelinglar. Zamkom, qadrdin ekan. Bularni bilamasdan. Nima? Ne qara, dadasi nima ishlayapti? Mol doktori. Ana, Mol doktori? Bo'ldi bas, gapirma bir bas. Harakatingdan ne foyda? Talab darajalarim mana oyda urinma. Sanchi hadeb o'tirib olib kitob varaqni bermasdan buni boshingni ko'tarib atrofga ham qarab turish kerak. Shu qiz bilan uchrashsam qutulamanmi? Devonaliging, ovoraliging, meni deya sarsonaliging, xatti harakatlaringdan sezmadim. Devonaliging, ovoraliging, meni deya sarsonaliging, xatti harakatlaringdan sezmadim. Uyga kelsa, Eshitmadim, ko'rmadim sendek yoroniga beparvona. Eshitmadim, ko'rmadim aslo yozsiz bo'lsin. befarq sendek shaydoni. To'xta, menga qara. Nahotki befarq bo'lsam, seningcha seni sevmasam, eshitding ko'rjon, sevgimi izhori aylasam, atrofingda kecha kunduz solar bo'lib parvonaman. Yetmaydimi senga shunchalik? Voy, qo'p qo'ydimi? Eshitmadim, ko'rmadim sendek yoroniga beparvona. Eshitmadim, ko'rmadim aslo befarq sendek shaydoni. eshitdingmi? Do'stim, otaga rahmat. ammo o'sha ukam aytgan gap. Orzuyim deydakansan, masakansan. Buncha qiyin so'z akansan.